Tarixdan ko'pchiligimiz bilamiz, o'rmonlarda, tog' g'orlarida, sivilizatsiyadan uzoqda juda ko'p xalqlar yashagan. Lekin vaqtlar o'tishi bilan bularning ko'pchiligi sivilizatsiyaga qo'shilib ergashishgan. Yana ko'plari qirilib ketishgan. Lekin shunday xalqlar mavjud ekanki, siz u biz bilan bir havodan nafas olsa ham, elektr toki yoki televideniya nimaligini bilmasdan yashayotgan yovvoyi odam qabilalari ham mavjud do'stlar. Assalomu alaykum aziz muxlis. Siz har doimkidek hammaga qiziq kanalidasiz. Do'stlar, bugungi videoroligimizda biz sizlarga nomlari odam bo'lsa ham, sivilizatsiyaga qo'shilmagan va qo'shilishni qat'iyan rad etgan, o'zlari yashaydigan hududni esa boshqa odamlardan, hattoki jonivorlardan tish tirnoqlari bilan himoya qilib kelayotgan qabilalarning 5 ta eng vahshiylari haqida so'zlab berishni o'zimizga maqsad qildik. Aziz do'stlar, agar qilayotgan mehnatimiz va videoroligimiz sizga ma'qul bo'lsa, bizni kanalimizga obuna bo'lishni va bizni qo'llab-quvvatlash maqsadida o'z laykingizni ayamaysizlar degan umiddamiz. Biz esa boshladik. Sentinellar bu qabila taxminan 250 ta odamdan iborat bo'lib, ular ko'p yillardan beri Bengal quyumida yashab kelishadi. Sentinellar qabilasi a'zolari 60 ming yillardan beri sivilizatsiyadan juda uzoqda yashab keladi. Bu vaqt orasida ular bilan do'stlik o'rnatish uchun qilingan harakatlar barchasi juda qat'iy rad etilgan. Sentinel qabilasi a'zolari o'zlari yashaydigan hududga kelgan kutilmagan mehmonlarni juda yomon kutib olishadi. Ma'lumot o'rnida yana shuni aytib o'tishimiz kerakki, bu qabilaning a'zolari 100 metrgacha bo'lgan masofada inson hajmiga teng bo'lgan har qanday buyumni yoki jonzotni kamonda aniq mo'ljalga ola olishadi. 2006-yilda Sentinellar qabilasining kamonchilari o'z hududlariga noqonuniy ravishda kelgan ikkita brakoner baliqchilarni otib o'ldirishadi. Va qarangki, hattoki bu baliqchilarning jasadini olib ketish uchun jo'natilgan vertolyotni ham bu qabilaning a'zolari o'z hududlaridan kamonlardan o'qqa tutib haydashadi. Tagayerlar, bu qabila a'zolari sharqiy aholi hisoblanib, ular Ekvador chizig'ining sharqiy hududlarida joylashgan orollarning birida yashab kelishadi. Tagayera qabilasi bilan ham juda ko'p bora do'stlik rishtalarini ulashga urinib ko'rilgan. Lekin bu qabilaning a'zolari bu urinishlarni o'z hududlariga tahdid deb o'ylab, ularga qarshi juda vahshiyona javob qaytarishgan. So'zimiz isboti sifatida shuni aytib o'tishimiz kerakki, 1987-yilda ushbu yovvoyi qabila bilan do'stlik rishtalarini bog'lash maqsadida ularni hududiga borgan missiyachilar Alejandro Lapaco hamda Ines Arango uzun nayzalar yordamida vahshiylarcha o'ldirilib va ba'zi bir joylari g'ajib ham tashlangan. Hozirgi kunga kelib, taxminlarga ko'ra 20 yoki 30 ta tagayerlar tirik qolishgan xolos. Ruk qabilasi yer yuzidagi eng sirli va kam o'rganilgan qabilalardan biri hisoblanadi. Vietnamda bo'lgan urush oqibatida bu qabilaning yer yuzida borligi haqida insoniyat xabar topgan. Bunga sabab aynan ushbu urushda jungli o'rmonlari juda ko'p bor avia portlatishlar ostida qolgan. Bu sirli qabilaning a'zolari tog' g'orlarida yashab, ular xuddi maymunlar singari daraxtdan daraxtlarga sakrashni xush ko'rishadi. Mashko Pero. Bu qabila ham juda sirli qabilalardan biri. Qabilaning joylashuvi Pero hududlaridagi junglining juda ichkarisida bo'lganligi uchun bu qabila tashqi muhit bilan deyarli aloqa qilmaydi. Lekin bu qabila o'ziniki deb hisoblangan hududlarga adashib kirib qolgan inson farzandi bu qabila hududidan tirik qaytib chiqishi deyarli mumkin emas. Ushbu sirli qabilaning a'zolari o'z hududlarini shu qadarda qo'riqlaydilarki, hattoki ularning hududidan o'tuvchi daryodan suzib o'tayotgan turistlarning kemalariga ham bir necha bor yonuvchi o'qlar bilan hujum qilishgan. Qarangki, bu qabilaning shu qadar vahshiyligini bilishsa ham dunyomizning tini tinchimagan olimlari shu qabila bilan ham do'stlik rishtalarini bog'lashga urinib ko'rishgan ekan. 2011-yilda antropolog Flores ismli kishining jasadi ushbu qabila hududida yuragiga nayza sanchilgan holda topilgan. Mashkapero qabilasining boshqa qabilalarga o'xshamaydigan yana bir xislatlari ular uchun qo'shni qabilalardan ayollar hamda bolalarni tutib kelish oddiygina bir hol. Hozirgi vaqtga kelib
neft qazib olish maqsadida o'rmonlarning kesilishi oqibatida ushbu qabilaning a'zolari ham juda katta talofat ko'rishmoqda. Koruba bu qabilaning aholisi g'arbiy xalq hisoblanib, ular Amazonkaning g'arbiy hududlarida yashab kelishadi. Bu qabilaning boshqa qabilalardan ajratib turadigan ularning eng yomon xususiyatlaridan biri bu qabilaning a'zolari juda vahshiy va qonxo'r hisoblanishadi. Ov qilish hamda qo'shni qabilalarni shafqatsizlarcha tunash bu qabilaning asosiy tirikchiligi hisoblanadi. Koruba qabilasini yer yuzidagi eng vahshiy qabilalardan biri hisoblanishiga sabab bo'ladigan ularning yana bir xususiyatlari ular o'z farzandlarini o'ldiradilar. Ya'ni kim nogiron, nimjon yoki kasalman tug'ilgan bolani ular shu zaqotiyoq jarlikdan uloqtirib uni o'ldiradilar. Va aynan ushbu vahshiy odatlari uchun bu qabila yer yuzidagi eng vahshiy qabila hisoblanadi. Aziz kanalimiz obunachilari va kanalimiz mehmonlari, bugungi video roligimiz orqali sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlar shulardan iborat edi. O'ylaymanki, bugungi qilgan mehnatlarimiz sizga ma'qul bo'ldi. Agar shunday bo'lsa, bizni qo'llab-quvvatlash maqsadida bitta laykingizni ayamaysizlar degan umiddaman. Men esa ushbu soniyalarda keyingi video roliklarda ko'rishguncha sizlar bilan xayrlashaman. Xayr, sog' va salomat bo'ling.